Gugurtimiz iPhone 17 Pro Max gacha ko'tariluvdi. Biza hozir Surxondaryodamiz. Ko'ramiz, Surxondaryolik akalarimizni nimaga almashtirishar ekan. Ketdi. Ye, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, tuzukmisiz? Ismingiz nima, aka? Dilmurod, Surxondaryo viloyati Denov tumani Empress Gold do'konidan keldim. Wow. Nima olib keldingiz, aka? Конечно, tilla olib keldim sizlarga. Qarang, aka. Mana bu iPhone 17 mizni kamida 1700 1650 dollar. Pro Max. Sizni olib kelgan tillangiz necha pulga действо qiladi? 2,5 ming dollarga. Buni berishdan oldin bitta ko'raylik. 17 Pro Max ga almashayotgan narsamiz. Bitta ko'ringlar. Aka, jami necha gram? Jami 28 gram. 28 gram. O'rtoqlar, 17 Pro Max 28 gram tillaga almashyapmiz. Necha puldan hisoblaymiz grammini? Bozor hisobida hisoblasangiz 90 dollardan hisoblang. 90 dollardan hisoblaganda ham o'rtacha 2500 dollar bo'ladi, to'g'ri? Nima deyapti? Keyingi viloyat qaysi, aka? Qashqadaryo. Qashqadaryo. Tillaga sizlar nimani almashasizlar? Surxondaryo plankani tepaga ko'tarib yubordi lekin. Akam quruq ketmasinlar. Tilla olib kelibdilar-yu. Aka, bizani homiylarimiz. Aka, rozimisiz? Roziman, от души, yonida bonusga kumushlari ham bor. Voy, mana kumushlari. To'g'risi, men kutmagan edim. 17 Pro Max endi undan u yog'iga nima bo'lishi mumkin deb turgan joyimda tilla bo'lib ketishi bu to'g'risi. Rostdan kutilmagan narsa bo'ldi. Surxondaryo. Gap yo'q.